Mikroto'lqinli pech bu har bir uydagi eng qulay maishiy texnikalardan biri. Ammo uni noto'g'ri ishlatish va parvarish qilmaslik oqibatida turli xil nosozliklar yuzaga kelishi mumkin. Bugun mana shu videoda men sizga ularning oldini olish haqida batafsil ma'lumot beraman. Demak, mikroto'lqinli pechlarda uchraydigan asosiy nosozliklar: pech ishlamay qolishi yoki umuman yoqilmasligi. Bu holat elektr ta'minoti bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bunday hollarda nima qilish lozim? Rozyetkani va simlarni tekshiring. Pechni har doim quruq joyda saqlang. Taomlar isib ketmasligi yoki notekis qizishi. Agar ovqat notekis qiziydigan bo'lsa, bu magnetron yoki to'lqin tarqatuvchi plastina bilan bog'liq muammo bo'lishi mumkin. Xo'sh, nima qilish kerak? Plastinani muntazam tozalang. Taomni o'rtaga joylashtiring. Ichida metall buyumlar bo'lmasligiga e'tibor bering. Yog' qoldiqlari to'planmasligi uchun nam latta bilan artib turing. Tovoqning aylanmasligi. Agar aylanuvchi tovoq harakatlanmayotgan bo'lsa, motor yoki uning uzatma qismi ishdan chiqqan bo'lishi mumkin. Yechimi: podstavkani muntazam tozalang. Birdaniga ortiqcha og'ir yuklarni qo'ymang. Agarda motor ishlamasa, servis markaziga murojaat qiling. Yomon yoki noto'g'ri ishlash, tugmalar boshqarilmasligi. Bu holat paneldagi elektron boshqaruv tizimidagi nosozliklar yoki namlik sabab yuzaga keladi. Bunday holda ham yaxshisi servis markaziga murojaat qiling. Xulosa qilib aytganda, mikroto'lqinli pechdan to'g'ri foydalanish va uni doimiy parvarish qilish uni uzoq yillar davomida xizmat qilishni ta'minlaydi. Har doim foydalanishdan avval yo'riqnomani o'qing. Elektr xavfsizligi qoidalariga rioya qiling. Agarda foydali maslahatlarimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va obuna bo'lishni unutmang.